Qo'qon shahrida yilning eng yaxshi ijtimoiy xodimi ko'rik-tanlovi o'tkazildi. Kutib olishdamiz juda xursandmiz. Xushkelibsizlar. 2 yilda bir marotaba o'tkaziladigan ko'rik-tanlovning respublika bosqichining ochilish marosimida Qo'qon shahar hokimi Ma'rufjon Usmonov ham ishtirok etib, so'nggi yillarda davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan mamlakatimizda ijtimoiy soha rivoji, ijtimoiy muhofazaga muhtoj fuqarolar, nogironligi bor shaxslarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash borasida amalga oshirilgan keng ko'lamli islohotlar xususida to'xtalib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligining tashabbusi bilan o'tkazilayotgan ko'rik-tanlovda mamlakatimizning barcha hududlaridan kelgan ishtirokchilar qatnashmoqda. Tanlov tadbirlari doirasida bir necha ehtiyojmand fuqarolarga nogironlik aravachalari va eshitish moslamalari beg'araz yordam sifatida topshirildi.